Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Uyg'ur axborot markazining haftalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Muhammad Izzat. Bugun seshanba. Tuvanda diqqatlar xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Aksiya Store'ning 22 apreldagi xabarda bildirilishicha, Eli Wiesel fondi jamiyatining direktori Eli Wieselning o'g'li Elisha Wiesel xalqaro kishilik huquqini tashabbus qiluvchilar bilan birlashib, Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni bostirishiga alohida diqqat qilganligini bildirgan. Oldingi hafta Amerika Avon palatasining 2 nafar a'zosi Tashqi ishlar ministrligining barliq diplomatik tirishchanliklarini kuchaytirib, Uyg'ur majburiy emgak chetishliq Xitoy shirkatlarini dunyo bozoriga kirgizmaslik kafolatlik qilishni talab qilgan. Hamda Xitoyning Uyg'urlarga va boshqa asonliq millatlarga qaratgan kishilik huquq dafsanchiligiga chetishliq deb qaralgan shirkatlarga zarb berish ustida izlanganligini aytgan. Eli Wiesel fondi jamiyatining direktori Elisha Wiesel o'zining oldingi hafta Nyu-Yorkda o'tkazilgan Uyg'urlar qartilgan erkak qirg'inchilikni to'sish nomli yig'inida Uyg'urlarning Xitoyning qattiq bostirish ostida yashayotganligini, erkak qirg'inchilik uchrayotganligini va jazo lagerlariga qamalib majburiy emgakka selinayotganligini bildirganligini, Xitoyning Uyg'urlar ustidan ip berayotgan majburiy tug'maslik va jismoniy parakendchilik qatorliq bu qo'rqinchli qilmishlarga Xitoyning mas'ul bo'lishi kerakligini bildirgan. U yana Eli Wiesel fondi jamiyati Amerikadagi har qaysi tashkilot va organlar bilan aloqalashib va hamkorlashib, Xitoyning bu qilmishlarni to'xtatish uchun harakat qilganligini o'tirib qo'ygan. Oxirida Dunyo Uyg'ur qurultiyi tashviqot bo'limining direktori Zumrat Ayarkin Elisha Wieselning Uyg'urlar haqida atgan bu qadamining dunyodagi kishilik huquqini tashabbus qiluvchilarga umid bag'ishlaydiganligini, Uyg'urlarning hargizmi yolg'iz emasligini, bu vahshiylikni boshdan kechirayotgan Uyg'urlarning ulardan mamnun ekanligini bildirgan. Forrestorning 4-24 kundagi xabarda ko'rsatilishicha, Shotlandiya Yeshillar partiyasining a'zosi Moray kengashi vakili Drake Kwan Moraydagi maktab, ishxona, kutubxona va kengash binosi qatorliq joylarda ishlatilayotgan Xitoyning Hikvision shirkati ishlab chiqargan kameralarni ishlatishni amaldan qoldirishni umid qilganligini bildirgan. Drake Kwanning deyishicha, bu shirkat Xitoy hukumatining bir qismi bo'lib, Hikvision shirkatining barliq sistemasi bexatarlik va axloq masalasiga og'ir tahdid kelgan. U so'zida bu shirkatning texnik mahsulotlari Xitoyning Uyg'ur xalqi ustidan berayotgan erkak qirg'inchilikni yurgizishda intayin muhim rol o'ynaganligini, shunga bu shirkatning mahsulotlarining Amerika tarafidan cheklanganligini, Angliya hukumatimiz sazgur tor bekatlardan ularning sistema yumshoq detallarni o'chirib o'tganligini bildirib, Hikvision sistemasini bexatarlik va axloq asosida ishlatishdan to'xtatishga chaqirgan. U yana Perth va Kinross shundaqla Edinburg shaharlik hukumatlarning allaqachon Hikvision sistemasiga munosabatli yo'shurun masalalarni tekshirib o'tganligini bildirgan. Fox Business Store'ning 28 apreldagi xabarda ko'rsatilishicha, Amerikaning milliardlagan mablag'i Xitoyning harbiy va kishilik huquq dafsanchiligiga chetishliq Xitoy shirkatlariga berilib ko'rsatilgan. Dokladda deyilishicha, harbiy yoki kishilik huquq dafsanchiligiga chetishliq 63 Xitoy shirkatiga 6 milliard 500 million dollar mablag' solinganligi oshkorlangan. Yangi dokladda deyilishicha, Amerika pul muomala bozori milliard dollar mablag' solgan Xitoy shirkatlarining Xitoy Kommunistik partiyasining harbiy ishlarini zamoniylashtirish va kishilik huquq dafsanchiligi bilan aloqasi sababidan Amerika hukumatining qora tizimiga kirgizilgan. Amerikadagi ikki partiya vakillari Avon palatasi komitetining dokladini e'lon qilib, mulk boshqaruvchilar va ko'rsatkich bilan ta'minlovchilarning Xitoydagi qora tizimiga kirgizilgan yoki qizil tizimlikdagi 60 shirkatga 6 milliard 500 million dollardan ortiq mablag' selishga qulaylik yaratib berganligini tafsiliy bayon qilgan. Amerika Avon palatasi Amerika Xitoy raqobati alohida komiteti bu shirkatlar Xitoy ozodlik armiyasi uchun ilg'or kurashchi aeroplan va yadro qurollarni taraqqiy qildirdi. Shundaqla Uyg'ur xalqiga qaratilgan erkak qirg'inchilikni qanot yaydirishda qo'llaniladigan texnikalarni barliqqa keltirgan. Amerikaliklarni hayron qoldiradigan yeri shuki, yuqorida ko'rsatilgan Amerika pul muomala organlarining bu faoliyati qonunsiz emas. Amerikaning davlat bexatarligiga xavf yetkazadigan Xitoy shirkatlariga mablag' selishni cheklaydigan belgilamalari yetarli emas. Parlamentning harakat qiladigan vaqti keldi degan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga emanet.